IELTS'dan umumiy 7 balni qo'lga kiritdilar va bu ularning birinchi marotaba IELTS topshirishlari. 4.5-5 darajadan 7 ga chiqqanlar. Sizga Chamrak Akbarayevga rahmat deyman. Assalomu alaykum, hurmatli IELTS Zone'ning YouTube'dagi tomoshabinlari. Bugun sizlarga yana bitta ajoyib va foydali bo'lgan suhbatni taqdim qilamiz. Bugungi suhbatimizda IELTS Zone'ning yana bitta navbatdagi natijasi, ya'ni Saidov Muzaffar bizda tahsil olib, IELTS'dan umumiy 7 balni qo'lga kiritdilar va bu ularning birinchi marotaba IELTS topshirishlari. Xo'p, Muzaffar, keling, o'zingizni shu bizning tomoshabinlarga o'zingizni tanishtiring. Avvalambor, assalomu alaykum hammaga. IELTS Zone'ni kuzatib boradigan har bir tomoshabinlariga Xudo xolasi bugun foydali bo'lgan bir nimalar, o'pitlarimiz, experience'larni aytishga harakat qilamiz. Xo'p, qarang Muzaffar, bu o'zi umuman keling shu ingliz tili o'rganish jarayoni haqida gapiring. Mana boshida qachon boshlagansiz ingliz tili o'rganishni? Umuman olganda karantindan oldin men boshlagandim. Keyin 5-6 ta darsdan keyin karantin bo'lib qoldi. Shu bilan maylada shu yil maylada boshladim, to'g'rirog'i 2021 yil mayda boshladim. Shundan pre-intermediate darajasidan imtihon topshirganim, pre-intermediate chiqdi, shundan boshladik. Ha, demak siz IELTS Zone'ga kelgan paytingizda darajangiz pre-intermediate daraja edi. O'shandan boshlab o'qib, keyin oxirida mana C1 darajaga, ya'ni o'sha IELTS'dan 7 darajaga erishdingiz. Xo'p, endi keling mana IELTS o'qishdan oldin mana darajangiz pre-intermediate ekanda, shu IELTS guruhgacha nimalarni o'rgandingiz va qaysi ustozda o'qidingiz? Umuman olganda biz Mr. Asadda tahsil olganmiz. O'zlarida adashmasam Empower degan kitoblar bo'ladi. Shundan boshlab o'rganganmiz. Va avgust oyigacha mana shu kitobni, keyin Reasoning bo'yicha Insight Reasoning o'tganmiz. Listeningda o'sha adashmasam Empower o'zining ichida bo'lardi. Ko'pincha shularni qilardik va o'shani ichidagi so'zlarni yodlab olishga harakat qildik. Xo'p, qarang. IELTS kursiga o'sha bizda IELTS kursi bosh otganlar odatda hammasi mock topshirib ko'rishadi. Sizda o'sha birinchi mock topshirganingizda darajangiz necha bo'lgan? Umuman olganda shu pre-IELTS'ni tugatganman va IELTS'ga уже o'tayotgan vaqtimizda dushanba kuni bo'lsa, yakshanba kuni mock bo'lgan, free. Albatta, birinchi mockim bo'lgan. Juda ham xursand bo'lganman uni topshirish uchun va harakat qilganman, shuni kattaroq baho chiqishini 4.5 listening va 5 adashmasam reasoning chiqqan edi shu vaqtda. Writing gapiring. Oral necha bo'lgan shunda? Oral adashmasam speaking bo'lmaganligi uchun mana shu 4.5 5. O'rtalar 4.5-5 darajadan 7 ga chiqqanlar. Xo'p, endi keling, endi umuman IELTS haqida gaplashamiz mana. IELTS'dan shu har bitta sectionlaringiz haqida gaplashing. Xo'p. Listeningdan necha olgandingiz? 7. 7. Xo'p, qanaqa qilib shu listeningdan 7 darajaga chiqdingiz? Avvalambor ustozimizga, Chamrak Akbarayevga rahmat deyman. Shularni tavsiyalari bilan, shularni mehnatlari bilan va albatta yo'l yo'riqlari bilan shu natijaga erishdik deb o'ylayman. Va asosan shu aytganlari ko'proq eshitinglar deyildi. Podcast eshitishga harakat qilardi yoki YouTube'dan ABC'lar, newslar bor, ABC newslarni ko'proq eshitib, shu bilan oshirib bordik. Yaxshi, bizda ham zo'r natija. Xo'p, endi keyingisi readingdan necha olgansiz? Readingdan ham 7. 7, xo'p. Qanaqa reading oshirdingiz? Readingni vasimdan qanaqa? Har bitta o'tgan passajlarimizni resolve qilib etardi, qilinglar deb. Qiyin bo'lardi doim. Chunki boshida baribir level pas bo'lganligi juda ham qiyin bo'lganligi uchun ko'p vaqt ketib qolardi resolvingda. Shunaqa vaqtlar ham bo'lgan, qittirgan holimni tashlab ketardim. Muhimligini yana anglab, yana qaytib kelgan vaqtlarim ko'p bo'lgan. Shu bilan chiqib, mana 7 gacha keldik. Yaxshi, juda ham zo'r. Xo'p, keyingisi writing bo'yicha gaplashaylik. Writingdan necha ball oldingiz va uni oshirish uchun nimalardan foydalandingiz? Endi writingdan unaqa baland chiqmadi, lekin 6 va biz ko'pincha Simon kitoblaridan o'tardik. Task 1 ni ham Simondan boshlaganmiz, Task 2 ni ham davom ettirdik. Ko'proq writing ni ham oshirish uchun ko'proq yozdirardilar. Shu bilan keywordlarga qanaqadir unaqa narsalarga urg'u berilmasdi va sonra
ana strukturlar, structurelarni, ichidagi introduction bodylarni o'sha qanaqa ana so'rashsa, IELTS qanaqa qilib so'rashsa, shuna shunga munosib aniq yozishga harakat qilardim. Misol uchun qaysidir task so'rayotgan o'shanga o'shani yozishga harakat qilganmiz. Qiziq. Xo'p, endi speakingdan necha ball olgansiz va speaking oshirishga nimalarni tavsiya qilasiz? Speaking ham 7 bo'lgan. Speakingda to'g'risini aytsam, o'sha registratsiya qilib olganimdan keyin kuchliroq yondashdim. O'zim bilan oyna to'g'risida o'tirib gaplashardim. Iloji boricha o'zim bilan ko'p gaplashishga harakat qilardim. Misol uchun uyda hozir listening yoki reading qilayotganimda orada o'zim speaking qilib bir 5 daqiqa kamida o'zimcha gaplashardim, o'zidan o'zi kelib chiqardi bu narsa. Menimcha o'sha ham ancha yordam berdi deb o'ylayman. Misol uchun yangi so'zni yodlaganimda ham o'shalarni sentence qilardim, o'zimcha gap tuzardim. Va undan tashqari Timur aka har safar gruppaga yozardilar, voice bilan yuboringlar, voice bilan yuboringlar. O'shanda harakat qilardim. Ana bir necha marotaba audioni qayta-qayta yozardim. O'xshamaganligi uchun o'shani, o'shanda ham harakat qo'rganda menimcha aniq speaking oshirdi deb o'ylayman. Shukrlar, men ham shu narsani o'zimda qo'llayman, ya'ni ovozimni o'sha rekord qilib, ovozim shunaqa qo'yaman mana har xil mavzularda. Demak, shu siz uchun demak foydali bo'lgan deb aytasiz. Xo'p, endi keling qarang, shu umuman o'zi ingliz tili haqida gaplashaylik mana. Shu IELTS imtihoniga tayyorgarlik jarayonida tabiiyki, ana so'z boyligi ham albatta muhim rol o'ynaydi. Shu so'z boyligini oshirish uchun siz nimalardan foydalandingiz va so'zlarni yodlash davomida qanaqa usullardan foydalandingiz? To'g'risini aytsam, ustoz Mr. Asadda o'zlari aytganlar, so'zlarni periodi bilan yodlamanglar. Uje sizlar sekin ularni meaningini shu tekstni o'zidan tushunib, iloji boricha ingliz tilida uni definitionini qidiringlar deb aytganlar. Shu tavsiyalariga rioya qilgan holda so'zlarni yodlaydi, lekin bir so'zlar yozib yodlab unaqa narsa bo'lmasa, faqat shu reading ko'p bo'lardi. O'shanda avtomatik o'zi kelaverishni boshlardi. Uje ichidagi kontekstni tushunishni boshlaydi readingda. Va so'zlarni men eslolmayman. Men shu IELTS zonga kelib, shu mana periodini yozib, keyin uni o'qishligi. Chunki bu narsa hattoki mana IELTSda topshirayotganimda ham readingda guess qilishimga yordam berdi deb o'ylayman. Shuni yodlamasdan turib, uje so'z bilingman, lekin shu kontekstni o'qib, nima haqida ketayotganligiga azgina bo'lsa ham guess qila oldim. Demak, shu so'zlarni iloji boricha ana ingliz o'zbekcha qilib bunaqa yozib yodlagandan ko'ra shu konteksti, ya'ni ma'nosi bilan birgalikda yodlash anchagina samarali. Va shu ana olgan so'zingizni ana uyda predlojeniya qilib, sentence qilib, uni qaytarib olsangiz ham ishlatib ko'rish kerak. Ishlatib ko'rish kerak. Shu holatlarda har xil o'zini holatlarda. Menimcha IELTSdan o'sha 6 olib turib, keyin 7 olganlardan ko'ra shu o'sha boshlanish darajadan chiqib, keyin birdaniga 7 olganlar ne fikrlantir kech ketdi. Xo'p. Keyingi savol. Qanaqa savollar bor yana? Qanaqa savollar bering? Mani fikrimcha, IELTSdan avval 5.5 6 olib turib, keyin 7 ga chiqqanlardan ko'ra, boshlang'ich darajadan sekin-sekin ko'tarilib, oxirida shu bittada 7 olganlar ko'pchilikka qiziqarli bo'lsa kerak menimcha. Ya'ni bizani hozirgi mehmonimiz ham aynan shu insonlar qatoridan o'rin olgan. Xo'p. Endi qarang, endi ustozlaringizning o'rni boyasiz juda ham ko'p aytib o'tdi, ustozlarim o'rni juda ham katta deb. Ustozlaringiz haqida gaplashaylik, ustozlaringiz haqida gapirib bering. Xo'p, umuman birinchi IELTS zonga kelganimda, IELTS zon hech kim tavsiya qilmagan. Shuna Instagramdan kirib, IELTS o'qimoqchi bo'lganman va IELTS deb yozganimda IELTS zon chiqqan. Shu IELTS zonda u qanaqadan kuchli o'qisa kerak, ba'zi kuchlilar bilan o'qisa, ba'zi odam tez o'sadi degan maqsadda keldim bu yoqqa. Kelganimda shu Mr. Asad o'tirgan ekanlar administratsiyada va menga test berdilar. Mana shuni yechib ko'ring. Yechganimda darajam printerningda chiqdi. Va kunlarni ham tanlaganimda o'zlariga tushib qoldim, to'g'ri. Keyin may oyini boshida IELTS o'qishni boshladim va umuman menga nima yoqgani darsga kirganda, misol uchun good afternoon, how are you deb turib, keyin what is your homework deyormaydi ustoz. Misol uchun sizni o'zingizni kuningizni qanaqa o'tganligini yoki qanaqa bir newslarni so'raydilar. Darsga sekin-sekin ingliz tilini aytgan holda kirib kelish yoqardi ko'proq.
va umuman olganda spikinglari, umuman yondashuvi, ustozni yondashuvlari juda ham yoqgandi. Va o'ylashimcha ustozlarni qanaqadir yaxshi yomoni bo'lmaydi, faqat ularni o'zini talabaga mos keladigan uslubi bor. Ikkala ustozimni ham, Mr. Asad va Mr. Timur akalarni ham strategiyalari tushdi menga. Shu joyda ham bitta narsani qo'shimcha etib ketay. Bularning ustozlari Asad Shodiyev va mana ham ustozim shu Prealsdagi ustozim Asad Shodiyev bo'lganlar. Ularning fikrlariga to'g'risi to'liq qo'shilaman, chunki ular darsni to'liq 100% ingliz tilida o'tardilar. Keyin o'sha darsning boshida o'sha qanaqa o'sha yengilliklar nimalar bo'yapti, qanaqa dam olish o'tdi, ularni so'rab ozgina speaking bo'lardi har darsda deyarli. Shu muhit menga juda ham yoqardi to'g'risi. Xo'p, endi keyingi ustozingiz haqida gapirishingiz mumkin? Xo'p, keyin avgustda oxirigacha shu Prealsni tugatib, bir hafta davomida dam berildi bizga. Dushanbadan Timur aka Akbar Aliyev darslari boshlandi IELTS. Umuman olganda birinchi darsi o'zida qanaqadir juda ham xursand bo'lganman, chunki ustoz yondashuvlari qanaqadir aniq, pozitivni, energichni o'tgan hammasi. Albatta yoqgan va ingliz tilida bilmayman, pronunciationlari bor. Juda ham attract qilgan odamni, haqiqatdan kuchli. Keyin o'shandan keyin boshlangan o'sha birinchi dars esla olaman, listeningdan boshlaganmiz. Listeningni o'sha birinchi darsini o'zida strategiyalarni yetishganlar va уже keyingi darsda homework berganlarda o'sha strategiyalar menga mos kelgan, sirasi ishlagan. O'sha aytmoqchi bo'lganim, ustozim, ikkala ustozimizning ham yondashuvlari, ulardagi bizga o'rgatilgan strategiyalari juda ham men uchun foydali bo'lgandi. Boya bitta narsani aytib o'tdingiz, o'sha IELTS kursini boshlashdan avval o'sha darajam o'sha 4.5 bo'lgan deb aytdingiz, keyin IELTS kursini boshlagandan keyin bitta darajam ko'tarilib ketdi deb aytdingiz. Shu narsa meni to'g'risi juda ham qiziqtirdi. Ya'ni nima sabab bo'ldi bu narsaga? Qanaqasiga darajangiz bitta deb ko'tarilib ketdi? Boshda adashmasam, hammamizning darajamiz unaqa baland bo'lmagan. Bitta-ikkita bo'lsa, agar grammatikadan kuchli bo'lmasa, listening, readinglarda hammada boshda pas bo'lgan. Keyinchalik Timur akada shu o'rgandik, strategiyalarni aytib o'tdilar va ko'proq praktis qilgandan keyin har safar resolving deydilar, resolving. Shu resolvingni aniqlanglar. Doim qiboringlar. Uni analiz qilib, nima yangi so'zlari bo'lsa ichida qarab chiqib, esingizda qoldirib, agar bitta yetmayotgan bo'lsa, readingni buni tushunishingizga 2-3 marta o'qing. 2-3 marta yetmayotgan bo'lsa, 4-5 marta ketaveradi. Va uje oxirlarida o'sha vaqtda ham o'sha IELTS o'rtalarida ham iloji bo'lsa jurnal berardilar, podcast tashib berardi. Postoyanno ko'ringlar va mana o'rganib boringlar ichidagi yangi so'zlarni. Mana mana shu har safar men shu ingliz tilida hamma ko'proq o'qiganligimizga va ko'proq eshitganligimizga menimcha mana shu IELTSda 3 oy davomida qanaqadir kuchli improvement bo'ldi deb o'ylayman. Va ko'p mana o'zimizni guruhdagi bolalarda ham hammada o'sish boshladi. O'sha strategiyalarni qo'llab. O'rtoqlar, birinchi marta topshirishda 7 yoki 7 dan baland olish O'zbekistonda unaqa hammaga ham nasib qiladigan ball emas bu. O'shaning uchun hammaga nasib qilishini tilab qolaman. Bunaqa ayniqsa shu daraja shu pre-intermediate dan shu birdaniga 7 darajaga ko'tarilish bu albatta buni ortida mashaqqatli hamda ustozlarning mehnati hamda o'zlarini qat'iyat va iroda bilan bunga yondashganligini mevasidir bu. Xo'p, endi bizani tomoshabinlarimizga o'zingizni maslahatlaringiz, ya'ni hozirgi kunda ingliz tili yoki IELTS imtihoniga tayyorlanib yurganlar bo'lishi mumkin, ularga o'zingizni maslahatlaringiz berishingiz mumkin. Avvalambor hammaga ingliz tili emas, qanaqadir nimadir bilan band bo'lishini qanaqadir rekomendatsiya beraman, chunki agar inson misol uchun men o'zi ingliz tilini o'qishni boshladim, umuman hayotimda rejimni o'zgarishi boshladi. Ertalab misol uchun turadigan bo'ldim, chunki darslarim bor, boshqa ishlar bor, hammasiga ulgurish kerak. Undan tashqari ko'p bilmayman, reading qilganganmi, baribir ichidagi knowledge olasiz ichida. Umuman ko'rish nima desa bo'ladi, kurugazor, dunyo qarashingiz o'zgarishi boshlagan. Va undan tashqari baribir Bezatga Rahmedovga albatta minnatdorchiligimni bildiraman, shunaqa joyi yaratganliklari uchun, shunaqa ustozlarni taklif qilib shu yerda birga ishlashayotganligi uchun.
va umuman olganda o'zlari ham bir darsimizga kirganlar, bizga adashmasam shu oktyabr oylarida kirganlar va kuchli motivatsiya berganlar. Qanaqa motivatsiya? Shuni hayotlarini aytib berganlar. Misol uchun orada ingliz tilini как бы oxirgi plank bo'lib qolish kerak emas. Boshqa narsalar ham bor. Misol uchun ingliz tilini umuman olganda qiziq yili deb aytganlar. Faqat IELTS emas, umuman qiziqish bo'lishi kerak deb aytganlar. O'shaning uchun ham bilmadim, hattoki mana IELTSga kirayotganimda ham bo'ldi, mana shu IELTS olaman, menga shu yetadi demadim, menga o'qishim uchun kerak edi magistraturaga. Umuman hozir ham mana bu narsa ingliz tilida ko'rishi, umuman shu ingliz tilidan keyin videolar yoki kinolar ingliz tilida ko'rishni boshladim, oldin qiziqmasdim yoki podkastlar nimaligini to'g'risini aytsam bilmasdimda. Shularni ham hali hozir shular tufayli mana o'rganib, ingliz tilini ham hozir manimcha уже tushunarli bo'libdi-chi degan va o'zini mazza qilyapman. Ana mana shu narsa muhimda, odam o'zini mazza qilganisi nima degadir tez erishar ekan deb o'ylayman. Jilani kuchli bo'lishi kerak deb o'ylayman. Va umuman hozir o'rganayotganligi agar sizda menga o'xshagan holat bo'lsa, misol uchun qiyin ketib qoladi. Bir ikkita holatlarda qiynalasiz, listeningda, readingda past chiqadi va atrofingizdagi odamlarda haqiqatdan katta-katta baho chiqganda tushkunlikka tushmaydi. Bu hammasi vremenniy ekan, mana men o'zimdan kelib chiqib aytaman. Harakat qilaversanglar, o'sha ko'proq vaqt ajratish kerak ekan. Mana bo'sh qoldinglar, bu bitta artikli ham o'qisanglar, foydasi 2 barobar, 3 barobar bo'ladi. Chunki har kuni o'qib boraversanglar, uning rezultatini ko'rar ekansizlar o'zingizlar. Mana shunaqa tavsiyalarim bor va iloji boricha speakingni men yonimiz guruhdoshimiz bo'lardi. Shu guruhdoshimiz bilan pastdan o'qib speakingda gaplashib, mana shunaqa ham o'sha ham yordam berdi deb o'ylayman. Va Timur aka har darsda oxirgi oilada speakingni pastda hammadan olishni boshladi. O'shanda bergan tavsiyalari ham menimcha shu speak. Adashmasam, o'sha sizning guruhingiz oxirgi oilada deyarli kuni bilan shotdan, bir kunda 3-4 soatlab nimaga bunaqa bo'ldi? Chunki bizda shunaqa bo'lib qoldiki, hammaniki 18 dekabrda va registratsiya qilib qo'yishdi hamma. Keyin Timur akani o'zlari IELTS intensivga o'xshagan qalbi qilardi va pastki dars har kuni bo'lishiga shunga to'g'ri kelib qoldi. Keyin aytdilarki, ana kelinglar, ana qilinglar, birlaringlar rezing qilinglar, listen qilinglar va aytganda resolving qilinglar. Buni analiz qilib o'rganinglar deb. O'shandan keyin shunaqa har kuni keladigan bo'lib qoldik mana shu oxirgi oylarda. Oxirgi oylarda men qaysi bo'sh xonaga kirsam, shu Timur akam o'qishda o'tirgan bo'ladi. Biri speaking qilayotgan, kimdir yozayotgan, kimdir boshqa narsa qilayotgan. Ana qaysi xonada kimdir kino ko'rib o'tirgan bo'ladi, shunaqa bo'lardi. Ya'ni oxirgi oylarda buni juda ham qattiq kirishdilar va o'ylaymanki, eshitishimcha guruhlardagi deyarli ko'pchiligi 7-7.5, hattoki yaqinda kirib 8 olmoqchi bo'layotganlar ham bor ekan. Ya nima edi, shu necha kun? Necha soat? Videoni boshlab qo'yamiz, kes. Kesdim. Shuna qolamiz. Hop. Hop, shu IELTS imtihoniga tayyorgarlik ko'rayotgan paytingizda kuniga necha soat davomida dars qilgansiz? Umuman olganda menga qiyin bo'lgan. IELTS boshida kirishib ketishim, chunki yo'l yo'g'ini tushunmasdim. Hattoki guruhimizga kitoblar tashisi, qaysi kitobda nima qilish kerakligini tushunmasdim. O'sha yerda rasa qiyin bo'lgan. Keyin so'rab-so'rab Timur akani o'zlari o'rgatganlar. Mana shu kitob, mana shu tarizing, mana shu tarizing tushuntirganlar. Va umuman olganda shu darajam yetarli bo'lmagani sababli ozgina qiynalganman va dars qilaman degan qilish uchun bir 6-7 soatim kamida ketib qolardi. Qiyinroq bo'lgan menga o'sha mana oxirgi IELTSda ham mana misol uchun rezingga o'ziga 3-ta passage mana bir soatga qo'yardim. Qilib bo'lgandan keyin uni analiz qilayotganimda ancha vaqtim ketib qolardi. 4-5 soatim ketib qolardi. Va xuddi shunaqa listening. Shunaqa qilib bo'lib qarasangiz, bir 8 soat qilgan bo'lardim-da. Va mana shu aytganimda ingliz tilini boshlaganimda umuman kun tartibi o'zgarib ketdi. Umuman o'zi 5 da turmayman. Mana shu imtihonim borligi sababli ertalab 5 da turardim. 7 gacha darsimni qilib, 9 gacha dam olib turib, keyin yana ishlarni qilib turib, abetni boshlardim. Keyin abetda qilib turib, keyin darsga kelardi. Bu yerda abetda boshlanib, kech payt yana dam olib turib, 2 soat kech payt yana qilardi. Mana shunaqa bu faqat ingliz tili bo'lib qoldi. Ya'ni butun kuningizni ingliz tiliga bag'ishlagansiz. Bugungi suhbat uchun Muzaffar sizga kattakon rahmat, vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun.
va o'ylaymanki bizani suhbatimizda endi ingliz tilini o'rganayotgan va IELTS imtihoniga tayyorgarlik ko'rayotganlarga albatta foydali bo'ladi. Videoni tomosha qilganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Bizani kutib qoling. Biz hali keyingi videolarda Muzaffarni kursdoshlari bilan ham albatta shunaqa ajoyib suhbatni uyushtiramiz. Hammaga yana bir bor rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Salomat bo'ling.